Assalomu alaykum o'rtoqlar, kanalimizga xush kelibsiz. Siz bilan Abduhalim Bro. Albatta obuna bo'ling va bizni kuzatishni davom eting. Kecha 17-oktyabr kuni Toshkent shahri Yashnobod tumanida Cherry rusumli avtomobil Malibu rusumli avtomobilning ustiga chiqib ketdi. Bu haqda poytaxt yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xabar berdi. Marhamat, videolarni ko'ramiz. Qayd etilishicha, soat 15:20larda Yashnobod tumani Maxtumquli ko'chasida Cherry, Malibu 2 va 2 ta Cobalt rusumli transport vositalari o'zaro to'qnashuvi oqibatida yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan. Bildirilishicha, YTH oqibatida tan jarohati olganlar yo'q. Holat yuzasidan Toshkent shahar IBB mas'ul xodimlari tomonidan surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Boradigan joyingizga 5 minut sal keyinroq borsangiz, osmon uzilib yerga tushmaydi. O'zingizni asrang. Siz oilangizga juda ham keraksiz. Avvalo qilayotgan xayrli ishlaringiz uchun Alloh rozi bo'lsin. Xayriya tadbirlaridan xabari bor inson sifatida aytaman, bu juda ham mashaqqatli va mas'uliyatli ish. Alloh o'zi qo'llab-quvvatlasin. Sardor Rahimxon mualliflik huquqi buzilganligi va tayyorga ayyor chiqadigan blogerlar faoliyati yuzasidan video murojaat bilan chiqdi. Barchamizga ma'lumki, Sardor Rahimxon jamoatchilik hayotida faol ishtirok etib keladi. U yaqinda amalga oshirilgan 60 kabutar nomli xayriya loyiha yuzasidan ommaga rasmiy murojaat yo'lladi. Gapirib bermayman, keling, undan ko'ra o'zingiz ko'ring. Assalomu alaykum va rahmatulloh, aziz hamyurtlar. Men hech bunaqangi video murojaat qilmagandim, lekin hozir qilishga majburman. Biz hozir mana Samarqanddan qaytyapmiz. Xabaringiz bor, kuni kecha Samarqand shahrida 60 ta kabutar loyihamiz bo'ldi. Alhamdulillah, juda go'zal bo'ldi, juda fayzli bo'ldi. Shu paytgacha bo'lgan 60 ta kabutarlar orasida eng zo'ri shu bo'ldi, bombasi shu bo'ldi. Hozirgi til bilan aytganda. Endi bu tadbirga biz 6 oy taraddud ko'rganmizda, hozirlik ko'rganmiz. Oson bo'lmaydi, mana ko'ryapsiz. Orqa to'la mana chamadonlar. 15 kundan beri safardamiz. Samarqandga 7 kun oldindan borib olganmiz. U haligi 60 ta bolani saralash, ularni topish, ular orzusini o'rganish, video kontentlar, ularga sovg'alarni, ehsonlarni, muammolarni hal qilish, boshqa odamlarga yalinib, yolvorib, boshimizni egib turib, haligi boylarga nima edi, aloqaga chiqish, bularni yig'ish, tashkillashtirish, to'yxonani gaplashish, boshqa xullas mingta tashvishdan keyin bunyod bo'ladi bu bayramda. Oson emas-da bu. Va bayram kuni hamma narsa bu tayyor bo'lganda, qattandir shu hech ham tanimagan, shu paytgacha hech ham ko'rinmagan blogerlar paydo bo'lib qoladi-da. Tayyorga ayyor bo'ladigan, biron tahoratiga namoz o'qiydiganlar paydo bo'lib qoladi. Tanimaysiz ham ularning kimligini. Chaqirmagansiz ham, lekin tayyorga ayyor bo'lib kelishadi-da, xuddi chiyaborlarga o'xshab qo'pol qilib aytganda. Alloh o'zi kechirsin. Haligi tayyorlagan bayramingizda eng eksklyuziv, eng bomba joylarni, haligi odamlarga yoqadigan, shuv-shuv bo'ladigan joylarni olib sizdan beruxsat olishda internetga joylab olishadi. Qani haqiqat? Qani haqiqat ayting? Mana Odil Ahmedov bilan bog'liq bo'lgan biz ssenariyimiz borda, shunda olib qo'yib olishyapti-da. Va buni eng qizig'i hali nomdor bir internet, haligi Instagramdagi sport kanallari ham joylayapti. Bu vaqf xayriya fondini
avtorlik huquq qayerda qoldi? Bular shuncha harakat qilyapti-yu, shu paytgacha biz ular tadbirlar na qatnashdik, na chaqirganda bordik, na ehson qildik. Endi shart olib, u ehson yetimlik qolib ketib, 60 kabutar nomi ham qolib ketib, Sardor Rahmon mayli, ana yetimlar ham qolib ketib, Odil Ahmedov bilan bog'liq bo'lganligi uchun shuni qo'yishlik. Qanchalik insofdan qani aytinglar? Biz nima uchun bu hozirliklarni, nima uchun bunaqangi shov-shuvlarni tayyorlayapmiz? Shu muammolar hal bo'lishligi uchun, shu yetimlar mushkuli oson bo'lishligi uchun. Shular uyli bo'lsin, shular qoni to'ysin, eni but bo'lsin, kasallik tuzalsin, mushkuli oson bo'lsin, shular boshdan kimdir silasin. Buni ona otasi bor, na onasi bor deb harakat qilyapmiz-ku. Nima qilyapsizlar, qani azizlar? Nima qilyapsizlar, qani aytinglar, insofdanmi shu ishinglar? Hozir yo'lda to'xtab shu narsani yozyapman, hali Toshkentga yetib borganim ham yo'q. Qani ayting, nima qilish kerak? Qayerda qoldi bizani Allohdan qo'rqadigan bir hislarimiz qayerda qoldi? Mayli mendan qo'rqmaysiz, qonundan ham qo'rqmaysiz, Allohdan qo'rqing. Yetimni haqqi haqida gap ketyapti. Bu yetimni haqqi. Chunki shu videolar prosmotr zo'r bo'lib, shu bo'lsa, ularga odamlar e'tibori tushadi. Odamlar e'tiborini jalb qilish uchun bo'lyapti bu narsalar. Chunki beparvo odamlar bu narsalar. Majburmiz shunaqa bayramlar qilib, shunaqa shov-shuvli narsalarni qilishga. Nahotki tushunmayapsiz. Shuni shunday olib, shunday qo'yib yuborish. O'zining manfaati yo'lida, prosmotr uchun, PR uchun, mashhurlik uchun. Allohdan qo'rqing. Jazosi muqarrar. Jazo shunda keladi. Chunki yetimma haqqini yeyapsiz. Yetimma haqqi bilasiz, jahannam olovini yeyish bilan barobar. Ogohlantirib qo'yaman sizlarni. Kim joylagan bo'lsa o'chirib tashlaylar. Bizni qo'llab-quvvatlash uchun kelgan mehmonlar haqida gap ketayotgani yo'q. Alloh ulardan rozi bo'lsin. Mana shu tayyorga ayyor bo'lib turib, eng kulminatsion joylarni olib shunday qo'yib yuboradigan haligi soxta piarchilar haqida gap ketyapti. Mani tushundingiz degan umiddaman. Yonib ketyapman. Yaxshi ma'no, to'g'ri ma'noda aytyapman. Alloh insof bersin. Agar insofga kirmasalar, Alloh o'zi kifoya qilsin. Kerak bo'lsa bu insonlar bilan qonundan gaplashamiz. Butun shu loyihalarimiz bo'ladi, bizni ishlarimiz bilan bog'liq bo'lgan mutlaqo avtorlik huquqlari Vaqf xayriya jamoat fondiga tegishli. Shuni unutmang. Va imkon qadar bu videolarimizni tarqatib, kerakli odamlar kim joylagan bo'lsa shularga yetkazib qo'yasiz deb umiddaman. Alloh hammangizdan rozi bo'lsin. Agar haqiqatan ham maqsad beparvo insonlar orasida ehson qilish madaniyatini tarqatish bo'lsa, unda qaysidir ma'noda ana shu blogerlar bilan hamkorlikni yo'lga qo'yish kerak deb o'ylayman. To'g'ri, ular o'sha videolarni yaxshi joylarini o'z ijtimoiy tarmoqlariga qo'yishgan, lekin u yerda vaqf hisob raqami yo'q. Hali Sardor Rahimxon o'zini kanalida bu videoni chiqarmagan, to'lig'i yo'q. Qaysidir ma'noda to'g'ri. Hamma aynan o'sha eng asosiy joyini ko'rib bo'lishsa, o'sha to'liq videoni qizig'i ham qolmaydimi deb o'ylab qoldim. Shunda o'zimcha fikr qildimda, shu blogerlarni topib, mana shu masalani muhokama qilib, ular bilan kelishib, qaysidir ma'noda ular bilan hamkorlikni yo'lga qo'yib, birinchi Sardor Rahimxonning kanalida video chiqsa, to'lig'i 2-3 kundan keyin blogerlar o'zini sahifalarida aynan yaxshi joylarini qo'yib, albatta u yerda vaqfning hisob raqami ham bo'lishi kerak va to'liq videoga o'tish joyi ham bo'lishi kerak. Albatta bu meni shaxsiy fikrim va yana nima? Qaysidir ma'noda bular pullik bo'lishi mumkin yoki bepul bo'lishi mumkin. Albatta bu kelishuvga bog'liq va yaxshilik qilaman degan blogerlar menimcha bo'lsa kerak. Buni yana bilmadim. Tekinga, ya'ni videolarni o'z sahifasiga qo'yib beradigan blogerlar bo'lsa kerak deb hisoblayman. Kam bo'lsa ham balkim bordir, balkim ko'pdir, yana bilmadim. Meni fikrim mana shunaqa. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Ferzon Normatova Instagramda o'zining sahifasida to'ydan keyin o'z rahmatini hammaga aytib qo'ydi. Marhamat, Ferzon Normatova muxlislari uchun maxsus. Assalomu alaykum, rahmatullohi va barakatuh. Hurmatli aziz meni obunachilarim, salomatmisiz? Avvalambor barchangizga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Bizni nikoh oqshomimizni juda ham ko'pchilik insonlar intiqlik bilan kutishdi va bizga yaqindan, uzoqdan turib yaxshi niyatlar, duolar bildirishdi. Alloh taolo barchangizdan ikki dunyoda rozi bo'lsin. Juda ham xursand bo'ldim. Shuncha insonlar taqdirimizga befarq emasliklaridan. Yaxshi niyatlarni ham o'qidik, yomon fikrlarni ham o'qidik. Yomon fikr bildirgan insonlar bilan bizning ishimiz yo'q.
qanchalik harakat qilishmasin, bizni hayotimizga, baxtimizga umuman ta'sir qilmaydi. Biz bizni duo qiladigan insonlar bilan bandmiz. Ularni haqqilariga Alloh taolodan biz ham duolar so'raymiz va o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Hammaga katta rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Abduhalim Bro kanalini kuzatishni davom eting.